Bilasizmi? Chalishni bilasizmi o'zi? O'rgatib qo'yaymi? Xohlasangiz o'rgatib Voy, qo'yaman. Berma, uzib beradi hozir. Uzmay, uzmaydi. Ne uzadi? Sindirib qo'ysa yangi olamiz deb turib olasizlar yana. Olasizmi, mana tashlang endi. Imtihon paytida unaqa qilmanglar, voy berma. Sen aytyapman, berma deb bor shuni o'ynash. Sinib qoladi u. Sekin. Nima qilyapsan? Turing. Yaxshimisiz? Rahming kelmasin. Suv ber. Men ichib olay. O'tirib oling. Keling. Yigit qilib ol bo'lmasa. Qo'lingiz tursin. Narigisi, narigisi. Ha, bunisi bu yoqda. Hozir simini uzib beradi, ko'ramiz. Yig'lab yurmagin keyin. Gitara sanikimi, manikimi? Bilganingni qil. Bu yoqda. Bitta bundoq qo'lingizni bundoq chalib ko'ringchi. Gapirishni biz ham bilamiz, biz shunchaki hayo qilamiz. G'iybat emas, yomonlarga ham yaxshilik qilib mazza qilamiz. G'iybatimiz qilayotganlar, gunohlarim addushi sizga. Pastlarga past ketma deb onam zo'r tarbiya berganda bizga. Pastlarga past ketma deb onam zo'r tarbiya berganda bizga. Yo'q, lekin yaxshi chiqmadi. Молодец. Zo'r aka. Nechinchisan? 2004. 2004 mi? Mana katta rahmat sizga. Gap yo'q, muomalangizga ham, sizga ham gap yo'q. Yorib yubordingiz lekin. Yaxshi chiqmadi. Yo'q, sizlar Zo'r endi gapirishni aka. bilmaydiganlarga shunaqa muomala qilaman. Ha, endi shunaqa bo'lib Bo'pti, qoldi qo'lda aka. qo'y. Besh Zo'r ta. lekin yorib tashladingiz. Ey, Cho'chima aka. Yorib tashlaydi dedim. Ha, aytdingiz, siz aytdingiz. Sen aytdingiz, ha. G'iybatimiz qilayotganlar, gunohlarim addushi sizga. Pastlarga past ketma deb